Hammaga salom do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz, sizlar bilan Bulolbek. Hozir siz Zitkun kanalini kuzatib bormoqdasiz, barchangizga sog'lik salomatlik tilagan holda o'z ishimizni boshladik. Mana bugun prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich Adrinkspet, Mosped va shunga o'xshash totalizator o'yinlariga imzo chektiradi va bundan tashqari butun dunyoda bo'layotgan voqealar rivoji bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Agarda sizlarga videoyimiz ma'qul kelgan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib bizni qo'llab-quvvatlang. Marhamat, videoni boshladik. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdo nuqtaruni tavsiya qilamiz. Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda bukmekerlikka ruxsat berish haqidagi farmonni imzoladi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda futbolni rivojlantirishni yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmonda yangi stadionlar qurish, futbol maktablarini tashkil etish, futbolni ommalashtirish, yagona elektron chipta sotish tizimini tatbiq etish va boshqa ko'plab tadbirlar qatorida bukmekerlik kontoralari haqida ham so'z boradi. Xususan kapital bozorni rivojlantirish agentligidan litsenziya olish orqali bukmekerlik faoliyatiga ruxsat beriladi. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi yuridik bo'limi boshlig'i Dilshod Norqobilovning aytishicha, bukmekerlik kontoralariga 2021 yil 1 yanvardan ruxsat beriladi. Buxoroda temir yo'lni kesib o'tayotgan 58 yoshli fuqaroni poyezd urib ketdi. Buxoroda 5-dekabr payshanba kuni soat 4:55 da elektrovoz temir yo'lni kesib o'tayotgan piyoda 58 yoshli G.X.ni urib yubordi. U hodisa joyida vafot etdi. Ma'lum qilinishicha, mashinisti 32 yoshli RT boshqaruvidagi 30-41 sonli yuk poyezdi Buxoro mintaqaviy temir yo'l O'zelga qarashli Yakkatut va Murg'ak bekatlari oralig'ida harakatlantirib ketayotgan vaqtda mazkur hodisa yuz bergan. Ushbu holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda va hodisa sabablari o'rganilmoqda. Avvalroq Namanganda 82 yoshli otaxonni poyezd urib ketishi oqibatida u halok bo'lgan edi. Peterburgda O'zbekiston fuqarolarining maoshi berilmayotgani va yotoqxonada majburiy chiqarib yuborilayotgani aniqlandi. Sankt-Peterburgda O'zbekiston fuqarolarining maoshlari berilmayotgani va yotoqxonada majburiy chiqarib yuborilayotgani aniqlandi. 2019 yilning 3-dekabr kuni ommaviy axborot vositalarida bu haqda tegishli murojaat tarqaldi. O'zbekistonning Sankt-Peterburg shahridagi bosh konsulxonasi va O'zbekiston Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligining Rossiyadagi vakolatxonasi xodimlari yuqoridagi murojaatni Kalpino shahriga borib tekshirdilar. Hamyurtlarimiz va IK Construction kompaniyasining mas'ul xodimlari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvlarda yurtdoshlarimizning manfaatlarini himoya qilish hamda mavjud muammolarni hal qilish bo'yicha aniq kelishuvlarga erishilgan. Tashqi ishlar vazirligi xabariga ko'ra, vaziyat bosh konsulxona nazoratida. Turizmni rivojlantirish qo'mitasi Umra ziyoratidagi cheklovlarni olib tashlashga chaqirdi. Xususiy tur firma orqali Umra ziyoratiga jo'natilgan 14 nafar o'zbekistonlikning vizasi soxta bo'lib chiqqan uchun Arabistonga kiritilmasdan deportatsiya qilingani haqida xabar berilgan edi. Unda umra ziyoratini tashkil etish bo'yicha yillar davomida ko'plab muammolar yig'ilib qolgani va ularni tizimli ravishda hal qilish kerakligi bildirilgan. Jumladan o'zbekistonliklarning umra ziyoratiga bo'lgan ehtiyoji diniy qo'mita tomonidan qondirilmayotgani, turli cheklovlar orqali muammolarni bartaraf etib bo'lmasligi, aksincha umra ziyoratlarini bozor munosabatlari va fuqarolarning ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda tashkillashtirish maqsadga muvofiqligi aytilgan. O'zbekistonda umra ziyoratiga yuborish bo'yicha faqat O'zbekiston musulmonlar idorasi va din ishlari bo'yicha qo'mita birgalikda amalga oshirishi, xorijda bu to'lig'icha bozor munosabatlariga tayanib tashkil etilishi, o'nlab sayyohlik firmalari bu bilan shug'ullanishi ta'kidlangan. Jumladan Turkiyada 156 ta,
Индонезияда 100 битта, Малайзияда 70 битта ва Қошни Қозоғистонда 30 яқин фирма мамлакатларда қонунчилик билан мустаҳкамланган аниқ тартиб таомил асосида умра зиёратини ташкиллаштириши қайд этилган. Buning natijasida esa mazkur ziyoratni amalga oshirishga qodir bo'lgan kishilarning yillab navbat kutishi, safar narxining asossiz ko'tarilishi, fuqarolarning aylanma yo'llar orqali ziyoratni amalga oshirishi va tadbirkorlik subyektlarining yashirin iqtisodiyot vakillari sifatida safarlarni tashkil etishi kabi noxush holatlarga barham berilgan deyiladi qo'mita munosabatida. Bu sohadagi mavjud muammolarni bartaraf etish faqatgina turli cheklovlarni o'rnatish orqali emas, balki fuqarolarimizda muqaddas ziyoratlarni amalga oshirishga bo'lgan ehtiyojning kattaligini inobatga olgan holda ularning salomatligi va xavfsizligini ta'minlash hamda fuqarolarning mavjud tartibni chetlab o'tishlarining oldini olish maqsadida umra ziyoratlarni bozor munosabatlari va fuqarolarning ehtiyojlaridan kelib chiqqan holda tashkillashtirish maqsadga muvofiq hisoblanadi, deydi Turizmni rivojlantirish qo'mitasi.